Dajjal voqiyasi odamlarga sir emas. Nabi sallallohu alayhi va sallam uning sifatlarini aytib berganlar. Va uning fitnasiga ergashishdan ogohlantirganlar. Hatto sallallohu alayhi va sallam uning tashqi ko'rinishini ham bayon qildilarki, inson uni ko'rsa, Masihud Dajjal ekanini bilsin. Ikki ko'zining o'rtasiga Kafaro deb yozib qo'yilgan bo'lib, uni har bir mu'min o'qiy oladi. O'qishni biladigani ham, bilmaydigani ham o'qiydi. Hatto savodsiz mu'min kishiki o'qimagan, qalam bilan yozib chizmagan, maktabga bormagan, ilm darslarida o'tirmagan, yozish va o'qishni bilmaydigan savodsiz, shunga qaramay Dajjolni ko'rsa, ikki ko'zi o'rtasidagi kafaro kalimasini o'qiydi. U jingalak soch, ag'laydir. Robbingiz esa ag'lay emasdir. Alloh yuborgan har bir payg'ambar ummatini albatta Masihud Dajjoldan ogohlantirdi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam dedilar, lekin men sizlarga Dajjol haqida hech bir payg'ambar o'z qavmiga aytmagan so'zni aytaman. Nuh qavmini undan ogohlantirdi, lekin ularga bu xabarni aytmadi. Solih qavmini ogohlantirdi, biroq bu xabarni so'zlamadi. Shuayb qavmini Dajjoldan ogohlantirdi, lekin ularga bu xabarni aytmadi. Yusuf, Yaqub, Ibrohim, Ismoil, Ishoq qavmlarini Dajjoldan ogohlantirdi, lekin ularga bu xabarni aytmadilar. Ota-onam unga fido bo'lsin, Nabiy alayhisolatu vassalom aytdilar, har bir payg'ambar albatta o'z qavmini Masihud Dajjoldan ogohlantirgandi, lekin men sizlarga Dajjol haqida hech bir payg'ambar o'z qavmiga aytmagan so'zni aytaman. Bilingki, u g'ilaydir. Robbingiz esa g'ilay emasdir. Masihud Dajjol oxir zamonda chiqadi. Odamlarning uylari yonidan o'tadi. Ularning yerlari, joylaridan o'tadi. Ular bo'stonlarda ekan, ularning yonidan o'tadi. Biz ko'rib turgan bu diyorlardan o'tadi. Lekin ular u o'tgandan keyin vayronaga aylanadi. Masihud Dajjol olamlar parvardigori ekanini da'vo qiladi. Lekin Robbimiz g'alay emasdir. Dajjol odamlarni o'ziga ibodat qilishlariga va ergashishlariga chaqiradi. Dajjolning fitnasi o'zi u nima? Odamlarni qanday qilib fitnaga soladi? Ularni qanday maftun etadi? Nabiy alayhisolatu vassalom dedilar, Dajjol din susayib, ilm ozaygandan chiqadi. Din susayadi. O'shanda odamlar nazarida dinning qadr qiymati qolmaydi. Dinning na qadri va na haybati qoladi. Din susayadi. Odamlar namozlarga be'tibor, riboga beparvo bo'ladi. Ayollar hijobni-yu erkaklar bilan aralashib yurishni yengil sanaydilar. Odamlar shirk ishlarini paydo bo'lishiga be'tibor bo'ladilar. Din susayib, ilm kamaygan jamiyatda insonlar ustiga Dajjol o'z fitnasidan chiqadi. Ilmning ozayishi, odamlarda aqida, fiqh, tafsir, hadis ilmi qolmaydi. Hattoki Dajjolning sifatlari haqida asosiy bilimga ham ega bo'lmaydilar. Agar odamlar minbarlar uzra Dajjolning zikrini tark qilsalar, o'shanda Dajjol chiqadi. Odamlar Dajjolni umuman unutadilar, qolaversa unga taalluqli bo'lgan ma'lumotlarga ham ega bo'lmaydilar. Alayhissalotu vassalom dedilar, Baytul Maqdisning obod bo'lib, Madinaning xarob bo'lishi,
yoki Yasribning xarob bo'lishi dedilar. Masjidlari namozxonlar bilan to'lgan Yasrib, ya'ni Madinaning ko'chalari, masjidlari, maskanlari, mehmonxonalari, uylari odamlar bilan to'lib toshganini ko'ramiz. Shunday zamon keladiki, unda yirtqichlar va itlar aylanib yuradi. Ko'chalarda hech bir inson zoti bo'lmaydi. Baytul Maqdisning obod bo'lishi. Falastindagi Aqsoni musulmonlar fath qilib, qaytarib olgandan keyin obod bo'ladi. Baytul Maqdisning obod bo'lib, Yasribning xarob bo'lishi. Yasribning xarob bo'lishi. Malhama, urush chiqishi. Malhama bu musulmonlar bilan nasroniylar o'rtasida katta urush chiqishidir. Katta urush chiqishi Dajjolning chiqishi demakdir. Musulmonlar bilan nasroniylar o'rtasida urush yuzaga keladi. Nasroniylar 80 ta bayroq ostida, har bir bayroq ostida 12 ming askar bilan keladi. Shundan keyin Dajjol chiqadi. Nabiy alayhisolatu vassalom dedilar. Sizlar Rum bilan tinchlik sulhi tuzasizlar. So'ng ular bilan birgalikda ularning ortlaridagi dushmanga qarshi urushasizlar. Urushda g'olib chiqib, o'ljalarga ega bo'lasizlar. O'ljalarga ega bo'lgan va g'olib bo'lgan qo'shin musulmonlar bilan nasroniylar ittifoqidir. Agar siz g'olib bo'lsangiz, bu ittifoqchi askar g'olib bo'lgan ortimizdagi dushman kim? Orqamizdagi, ya'ni Madinaning sharqidagi dushman kim? Kim bo'lishi mumkin? Dedilarki, urushda g'olib bo'lib o'ljalarga ega bo'lasizlar. Shundan so'ng rumliklardan bir kishi o'rnidan turib, qoshni baland ko'taradi va Xoj g'olib bo'ldi, xoj g'olib bo'ldi, xoj g'olib bo'ldi deb qichqiradi. Shunda musulmonlardan bir kishi kelib, qoshni oladi va sindirib tashlaydi. Bekor aytibsan, balki Alloh g'olib bo'ldi deydi. Agar Alloh sizlarga yor bo'lsa, hech kim sizlardan g'olib bo'lmas. Ha, Alloh g'olib bo'ldi. Shunda bir guruh kelib o'sha musulmonni o'ldiradi. Buni ko'rib bir guruh musulmon keladi va ular bilan urushadi. Shunda ular malhama, katta urush uchun kelishib oladilar. Ular 80 ta bayroq ostida keladigan katta jangga kelishadilar. Bu 80 ta davlat bo'lishi yoki 80 ta qo'shin bo'lishi ham mumkin. Ular musulmonlar bilan urushadilar. Musulmonlar g'olib bo'ladilar. Shundan keyin Dajjol chiqadi. Nabiy alayhisolatu vassalom dedilar, malhama chiqishi, ya'ni katta urush bo'lishi Qustantiniyaning fath qilinishidir. Qustantiniyaning fathi esa Dajjol chiqishi demakdir. Alayhisolatu vassalom dedilar. Rumliklar a'noqqa keladi. Yoki Dabiqqa keladilar, ya'ni Suriyaning shimoliga kelib tushadi. Rum Yevropadan keladi. Va janubga tomon musulmon o'lkalar arab o'lkalariga qarab yurib kelaveradi. Rum Suriyaning shimolidagi Dabiq yayloviga qadar tushib keladi. Aytdilarki, shahardan bir toifa ularga qarshi chiqib keladilar. Yoki shahardan bir qo'shin chiqib keladi dedilar. Ya'ni Damashq shahridan chiqadilar. Ular o'shanda yer yuzidagi eng yaxshi insonlar hisoblanadilar. Dedilar, urushadilar.
Guruhlardan 3-dən biri ortga çekinadi. Ya'ni musulmon askardan 3-dən biri. Alloh ularning tavbalarini aslo qabul qilmaydi. Yana 3-dən biri shahid bo'lishadi. Ular Allohning huzurida shahidlarning eng afzallaridir. Va Alloh 3-dən biriga fath qilishni nasib qiladi. Dedilarki, keyin Qustantiniyani fath qiladilar. Shimolga yuradilar va Istanbulni fath qiladilar. Keyin g'animatlarni taqsimlayotganlarida qilichlarini zaytun daraxtiga osib qo'yishadi. Qurollarini osib qo'yishadi demadilar. Yo'q, balki qilichlarini osishadi dedilar. Bu esa odamlarning hali qadimdagi qurollarga qaytishlariga, qilich, xanjar, nayza, kamon o'qi, ot, xachir va tuyalarga qaytishlariga dalolat qiladi. Dedilarki, ular shu holatda ekan, qilichlarini ilib qo'yib, o'ljalarni taqsimlar ekanlar, banogoh ularning orasida bir kishi qichqirib, "Ogoh bo'ling, Dajjol orqalaringizdan bola chaqangiz oldiga keldi" deb qichqiradi. Dajjol ahllaringizga bordi deydi. Keyin ular orqaga qaytadilar. Holbuki bu yolg'on bo'ladi. Ya'ni noto'g'ri xabar bo'ladi. Ular Damashqqa yetib kelganlardan keyingina Dajjol chiqadi. Dajjolning buyuk fitnasi bor. Uni Nabiy sallallohu alayhi va sallam bayon qilganlar. Alayhi salatu vasallam Dajjolning mashriq tarafdan chiqishini xabar berdilar. Dedilarki, u Shom va Iroq o'rtasidagi qumloq joydan chiqib keladi. Urdun, Suriya, ularning Iroq bilan chegara hududlari. Dajjol shu mintaqadan chiqadi. Shom bilan Iroq orasidagi qumloq joydan chiqadi. Dajjol Urdunning Iroq bilan shimoldagi chegarasidan chiqadimi yoki janubidagi chegarasidanmi? Yoda Suriyaning Iroq bilan chegarasidan chiqadimi? U mashriq tarafdan. Shom va Iroq o'rtasidagi qumloq joydan chiqadi. Dajjol yer kurrasini kezadi. Undan biror joyni qoldirmasdan Makka Madina tashqari hamma joyga kiradi. U yer yuzida 40 kun turadi. Shu asnoda hamma narsaning oldidan o'tadi. Agar bu uy ahllari bilan uchrashganingizda edi, ular sizlarga u haqida eshitganini yoki ularning yonidan o'tganini aytgan bo'lardi. Unga ergashdilarmi? Yoki uning oldidan qochib ketdilarmi? Yoki uning fitnasiga giriftor bo'ldilarmi? Aytardi. U bu daraxtlar yonidan o'tdi. Bu joydan o'tdi. Agar ular gapira olganda edi, senga uning xabarini aytgan bo'lardilar. U yer yuzida 40 kun turadi. Lekin bu kunlar kunlarimiz kabi emas. Birinchi kuni bir yildek uzun bo'ladi. Uzunligi bir yilning uzunligichadir. 365 kun bir kunga yig'iladi. Quyosh chiqib 12 soatdan keyin yoki 8 soatdan keyin botadigan kun almashtiriladi. Dajjol kelgandagi bu kun quyosh chiqadi. Keyin uning sayr qilishi juda sekinlab ketadi. Biroz vaqt o'tib, ozgina masofani ham bosib o'tmaydi. Yo'q, hatto umuman harakat qilmayotganga o'xshaydi. 24 soat o'tadi, quyosh esa harakatda. Keyin yana 24 soat o'tadi, u esa hamon yo'lda. So'ngra 24 soat o'tadi, u esa tush paytiga yetmagan. Hali kunning yarmiga ham kelmagan bo'lar. Quyosh mashriqidan mag'ribiga borgunga qadar
365 kun kerak bo'ladi. 24 soatni 365 ga ko'paytiring. Sahobalar so'radilar: "Yo Rasululloh, bir yillik bo'lgan bu kunda bir kunlik namoz yetadimi?" Ularning namozga e'tibori, uni ulug'lashlari, qalblarini unga bog'liqligi bunchalar buyuk bo'lmasa. Ular: "Ey Rasululloh, quyoshning rangi qanday bo'ladi? Yer qanaqa ahvolda? Qancha soatga cho'ziladi? Issiq bo'ladimi yoki sovuq?" demadilar aslo. Balki o'zlari uchun eng muhim bo'lgan narsani so'radilar. Ular Rasululloh alayhisolatu vasallamga quloq solib o'tirardilar. Uni butun vujudlari bilan, xuddi jismlari quloqqa aylanib qolgandek tinglar edilar. Dedilarki: "Yo Rasululloh, quyosh chiqib, botishi orasi 365 kun, ya'ni to'liq bir yil bo'ladigan kunda bir kunlik namoz bizga kifoya qiladimi?" Ya'ni peshin namozini o'qib, so'ngra 4 oy yoki 5 oy kutib, shundan keyingina asr namozini o'qiylikmi deb so'radi. Shunda alayhisolatu vasallam: "Yo'q, yo'q. O'sha kunning miqdorini o'zingiz hisob qilinglar. O'sha kunning miqdorini o'zingiz belgilanglar" dedilar. "Bu vaqtni tayin qilinglar va kutinglar. Peshin namozining azoni va vaqti bo'lsa, peshinni o'qinglar. Keyin biroz vaqt o'tib, odatiy kunlardagi peshinning asli vaqti kirdi deb o'ylasangiz, namoz o'qing." Sahobalarning buyukligi va ulug'ligiga qarang. Ularning qalblari namozlariga bog'langan edi. Albatta, u namoz o'qish xoshay bandalardan boshqasiga og'ir ishdir. Agar qalbi namozga bog'langan kishini ko'rsang, bilginki, Alloh uni yaxshi ko'radi. Nabiy alayhisalotu vassalom Dajjal haqida dedilar: "U yer yuzida 40 kun turadi. Birinchi kuni bir yil kabi. Ikkinchi kuni esa bir oydek. Uchinchi kuni esa bir jumadek bo'ladi." Bu uzun 3 kun ekan, yaxshi. 40 kundan qolganlar qanday bo'ladi yo Rasululloh? Qolgan kunlari esa o'zlaringning kunlaringdek bo'ladi dedilar. Birinchi kuni bir yil kabi, ikkinchi kuni esa bir oy, uchinchi kuni esa bir jumadek, ya'ni bir haftadek bo'ladi. Uchinchi kuni 24 soatlik kun kabi bo'lmaydi, balki shu 24 soatni 7 ga ko'paytiring. Qolgan kunlar, qolgan 37 kun, qolgan kunlar esa o'zlaringizning kunlaringizdek bo'ladi dedilar. Dajjal yer yuzida o'ngda, so'lda buzg'unchilikda mukkadan ketadi. Yerning hamma joyiga kiradi. Shaharlardan o'tadi, sahrolardan o'tadi, orollaridan o'tadi, tog'laridan va vodiylardan o'tadi. Yer yuzida bir qarich joyini ham qoldirmay undan o'tib, sekislab vayron qilib ketadi. Ularni o'ziga ibodat qilishlariga chaqiradi. Dajjaldan oldin, Dajjal chiqishidan oldin Nabiy alayhissalotu vassalom bizga xabar berdilar: "Dajjal chiqishidan oldin 3 yil qahatchilik bo'lib o'tadi. Birinchi yili Alloh taolo yerga buyuradi. Hosilining 3dan 1ini ushlab qoladi. Alloh osmonga buyuradi. Yomg'irini 3dan 1ini ushlab qoladi. Ya'ni yer egasi har yili oladigan bug'doy yoki arpadan 300 kg hosilni emas, o'sha yili Alloh 3dan 1ini ushlab qol deb buyurganda yer faqat 200 kg'nigina chiqaradi. Qala alayhi sallam: "Thumma fis sanati allati ba'daha
alayhissalatu vassalam dedilar. So'ngra keyingi yili Alloh yerga o'simligining 3dan 2 qismini ushlab qolishini, osmonga yomg'irning 3dan 2sini ushlab qolishini buyuradi. 3-chi yil kelganda Alloh yerga hamma o'simligini ushlab qolishini buyuradi. Osmonga hamma yomg'irni ushlab qolishini buyuradi. Bironta ham hayvon qolmay halok bo'ladi. Birorta soyasi bor narsa qolmay nobud bo'ladi. Yam yashil, ko'rkam, sersoya. Unda qushlar va hayvonlar o'tlab yurgan. Gohida odamlar uning mevasidan yeb, gohida yaproqlardan foydalanib turgan daraxtlardan keyin uni qurganini, unda faqat qaqshagan novdalarni ko'rasan kishi. Alayhissalotu vassalom dedilarki, soyasi bor narsa qolmay nobud bo'ladi. Bular Dajjol chiqishidan oldin yuz beradi. Sahobalar so'radilar. Odamlar o'shanda nima hisobiga yashaydilar? Odamlar qanday kun kechiradi? Na daraxt bariga va na meva-cheva va na hayvonlar bo'lgan kunda qanday yashaydilar? Odamlar o'shanda nima hisobiga yashaydilar? Tahlil, takbir, tasbih hisobiga dedilar. Mo'min kishining Allohni ko'p zikr qilish evaziga Alloh taolo uning badaniga quvvat beradi, chidaydi. Dajjol mashriq tarafdan chiqadi. Odamlarni o'ziga ibodat qilishlariga mudom buyuradi. Odamlardan undan fitnalanganlari, u bilan yuzma-yuz kelganlari, undan qochib ketganlari, unga qarshi urushga jamlanganlari va nayzasini unga sanchganlari bo'ladi.